Assalomu alaykum, qadrdonlar, tarozi shaydolari. Xudo xohlasa, mana Qo'qonga navbatdagi tarozimizni olib keldik. Chiqaraverasiz. Egalari mana probaga o'zlari qo'yib ko'rishmoqchi. Kecha olgan buqalar ekan. Bugun dushanba, haftani dushanba kuni. Kecha bozor kuni olishgan ekan shu buqani. Kichkina. Simmentalmi bu? Greenford. Barakasini bersin, zo'r. Qo'lingizda olib turasiz, qo'l qo'ymay turasiz tarozi chiqqanda. 272 kilo, xudo xohlasa. Barakasini bersin, zo'r. Yo'q, qo'yamiz. Chiroyli ekan, to'ni ham mana. Ajoyib. Kimga mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aka, nomeringizni aytib qo'yasiz. 91lik. 144. 144. 99 50. 99 50. Akamiz Qo'qon, Yaypan, Uchko'prik, Bag'dod, Yangiqo'rg'on aloqaga chiqsalaring, mana shu nomerga borib tortib beraveradilar akamiz. Agar tarozi kerak bo'ladigan bo'lsa, kimga uylariga, uyda o'zlari uchun olmoqchi bo'lsalar, ustalaridan mana yuqoridagi raqamlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. O'zbekiston tumani, Do'stlik MFSiga olib kelib berdik mana tarozini. Qizilbog' mahallasiga. 2 yil garantiyasi bilan 2 tonnali tarozimiz. Xudo xohlasa. Mana shu ko'rinishda mana. Ama точно ekan. Точный. 3 kilo edimda, 70 kilo chiqdi. Xudo xohlasa, aka. Tekshirdim.